Aka, assalomu alaykum. Xudo yo'liga sadaqa qiling, aka, 3-4 so'm. Hozir sherigingga berib yubordim-u. Nima bo'lsa, man bitta o'zim ishlayman-da, aka. Sherik yo sherik ko'ryapsizmi, aka, yon berimda? Endi sandaqa gadaylar ham ko'payib ketdi, jon uka. Ja, jerkib tashlamang, bering, aka, bir ikki so'mcha. Pastkash odamcha pastsiz, aka. Uka, mayda yo'q ekan. Hani 100 mingtaligingiz bor ekan, aka. Uka, mayda yo'q ekan deyapman 100 ming o'zi mayda pulu, aka. Bor, пошёл. Мозги tarasan bu yerda. Mencha kibrsan, mencha jerkib tashlayapsan. Man qarasan, u yangi дом da turadigan bola emasmiding? O'sha, o'shami? Kreditga olgansizlar uylarni. Shunaqa. Qancha, bir 500 million bormi? Bor. Qancha, 500mi? 500 bor. Ha, 500 10 yilga million. Olingan. Nima bo'lsa ham 500 million qarzing bor. 14mi, 15mi telefoning? 15. iPhone. 15. Naqd olganmisan, kreditmi? To'g'risi, 1000 qoldi. 1000 dollar. Equinoxlaring ham bor sizlarda. Ha, bizni qayerdan bilasan? Ya, endi u taniymanda, to'g'rimi? Variantga oluvdilar shekilli, xotinlar aytganda mahallada. Qancha qolgan variant? U ham bor, bir 10-20. 20 ming. Bor. Общий hisoblasa, bir 700 million qarzing bor. Muncha kibrsan, man-ku gadayman, man noldaman. San -700 milliondasan. Sandan 700 million pulim ko'p. Muncha kibr. Yo, ish tursin, beraymi? Ha, ya, O'zingga bo'ldi, kelib aka, olasanmi? Ha? Yo.